Dunyoni 15 yorug', 15 qorong'i deydi. Siz qaysi planetada yashaysiz, opa? Bir qarasa yig'laysiz, bir qarasa kulasiz, bir qarasa negativlar bilan urushasiz. Что-то bir matematikaga ham to'g'ri kelmayapti-da, opa bu. Men oyda полный yashayman, 15 qorong'isini ham yashayman, yorug'ini ham yashayman, Yer planetasida yashayman. Deb o'ylaysiz, lekin. Opa, xudo xohlasa, siz yaqinda boy bo'lasiz. Inshaalloh konkurs boshlaganman, xudo xohlasa. Birinchi o'ringa Mercedes'ni qo'yganman, ikkinchi o'ringa iPhone 16 Max'ni qo'yganman, uchinchi o'ringa 3 million yutuq qo'yganman. Xudo xohlasa, obunachilaringizga aytsangiz, aktivni bomba qilib tursa, tez kunda, xudo xohlasa, start beramiz, inshaalloh, opa. Like bosinglar, aktiv bo'linglar, zo'r qilib aktiv qilib beringlar, Mercedesni olib ketamiz. Inshaalloh. Xudo xohlasa, biz o'zimizni obunachilarimizga birinchi o'rin, ikkinchi o'rin oshinmaydi demoqchi bo'lganim, hech bo'lmasa bir uchinchi o'ringa siz obunachilaringizga sakrab yuborsangiz. Balo deyapsiz, Mercedes bizniki. Opa, siz haligi dushmanlaringiz ko'p, negativlar bilan ko'p urushasiz, ularga fikringiz nima? Yo'q, siz o'rningizga men gapirib qo'ying. Gapirib qo'yavering o'zingiz. Do'stlar, mehr ko'zda. Dilxiralik bo'lmasa. Sog' bo'ling, opa. O'yin shartlari qanaqa? Shartni o'zim, xudo xohlasa, start berganda aytaman.